Salam aleykum, hürmetli okuyucular, kanalımız abunacıları, mihmanları. Sizler bilen genetik inciniria sahası da kullanıladigan fermentlerin türlerini ve onların ahamiyetlerini görüp çıkamaz. Genetik inciniria da kullanıladigan fermentler quyidagi 3-ta grupga bo'linadi. Bular polimer azalar, lig azalar va restrikt azalar. Polimer azalar bular DNKdan RNKning nusxasini yoki bo'lmasa RNKdan DNKning nusxasini. Oddiy qilib aytganda bir irsiy axborotni ikkinchi irsiy axborotning nusxasini yaratuvchi fermentlar guruhlaridir. Ligazalar DNK bo'laklarini quruvchi fermentlar guruhiga aytiladi. Restrikt azalar yoki endonukleazalar esa bu DNKni bo'laklarga bo'luvchi fermentlar hisoblanadi. Demak, biz mana shu 3 guruh fermentlarni ko'rib chiqamiz. Ulardan birinchisi polimerazalar. Polimerazalar bular DNKdan DNK nusxasini yaratuvchi polimeraza. Ularning birinchisi bo'lib, bu fermentning nomi DNK polimeraza deb ataladi. Ya'ni DNKni DNKga aylantiradi. Ya'ni reduplikatsiya jarayonida faol ishtirok etadi. Keyingi ferment DNKdan RNK nusxasini sintezlovchi ferment. Bu fermentning nomi RNK polimeraza fermenti deb ataladi. Ya'ni oqsil biosintezining transkripsiya jarayonida ishtirok etadi. Navbatdagi fermentimiz esa bu RNKdan DNKning nusxasini yaratuvchi ferment bo'lib, bu ferment deskari transkriptaza yoki bo'lmasa revertaza fermenti deb ataladi. Polimerazalar mana shunday asosan 3-ta guruhi bir-biridan farqlanadi. Restriktazalar bular DNKni bo'laklarga ajratuvchi fermentlardir. Restriktazalar DNKlarni ikki xil usulda, yopishqoq uch hosil qilib yoki to'mtoq uch hosil qilib bir-biridan ajratadi. Ularning birinchisi ekoverber restriktazasi. Ekoverber restriktazasi mana shu ketma-ketlikdagi nukleotidlarni tanib kesadi. Ya'ni har bir restriktazaning o'zining taniydigan nukleotidlar qatori bo'lib, bu qator 4-ta yoki 6-ta juft nukleotid ketma-ketligidan iborat bo'lib, bu restriktazalarning restriksiya sayti deb ataladi. Ekoverber restriktazasining restriksiya sayti esa mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ekoverber restriktazasi guanin va adenin o'rtasidagi fosfodiefer bog'larini kesadi. Ya'ni umumiy hisobda 2-ta fosfodiefer bog' kesadi. Birinchi zanjirda guanin adenin, ikkinchi zanjirda adenin guanin o'rtasidagi fosfodiefer bog'ni kesadi. Va mana shu tartibda odorat bog'larini, ya'ni guanin va adeninlar o'rtasi, guanin va timinlar orasida 2-tadan odorat bog' bo'ladi. Umumiy esa 8-ta odorat bog'ni kesib, DNKni mana shunday tartibda bo'laklarga ajratadi. Ya'ni buni biz yopishqoq uch hosil qilib ajratish deb ataymiz. Bu yerda 2-ta fosfodiefer bog' va 8-ta vodorod bog'i kesildi. Keyingi restriktazamiz, bu restriktazaning nomi HPA1 restriktazasi. Bu restriktaza esa quyidagi restriksiya saytini taniydi. Ya'ni mana shu 6 juft nukleotid ketma-ketligi kelgandagina mana shu restriktaza kesadi. Ya'ni boshqa ketma-ketlikdagi nukleotidlarni kesmaydi. Bu restriktaza timin va adenin o'rtasidagi fosfodiefer bog'larni kesadi. Vodorod bog' kesmaydi va DNKni to'mtoq uch hosil qilib bo'laklarga ajratadi. Demak, restriktaza mana shunda ikki xil uch hosil qiladi. Ekoverber singari restriktazalar yopishib uch hosil qilsa, HPA1 kabi restriktazalar esa to'mtoq uch hosil qilib kesadi. To'mtoq uch hosil qilinganda faqatgina 2-ta fosfodiefer bog' kesadi. Vodorod bog' esa kesilmaydi. Ekoverber singari restriktazalar yopishqoq hosil qilib kesganda esa 2-ta fosfodiefer bog' va ma'lum bir miqdordagi vodorod bog'lar kesiladi. Endi boshqa restriktazalarni ham ko'rib chiqsak, masalan, quyidagi restriktazalar. Ulardan birinchisi BAM-HPA restriktazasi bo'lib, bu restriktaza guanin va guanin o'rtasidagi fosfodiefer bog'larni kesadi. Ya'ni mana shu qatordagi 6 juft nukleotid ketma-ketligini taniydi. Ya'ni restriksiya sayti mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Demak, guanin va guanin o'rtasida 2-ta fosfodiefer bog' kesiladi va mana shu tartibda endi vodorod bog'larni kesadi. Bu yerda guanin sitozin orasida 3-ta, adenin timin orasida 2-ta, yana timin adenin orasida 2-ta, guanin sitozin orasida 3-ta. Umumiy hisobda esa 10-ta vodorod bog'ni kesadi. Keyin 3 restriktazasi. Bu restriktazaning restriksiya sayti quyidagicha bo'lib, bu restriktazamiz adenin va adenin o'rtasidagi fosfodiefer bog'larni kesadi va mana shu tartibda esa vodorod bog' kesadi. Demak, bu restriktaza yopishqoq hosil qilib 2-ta fosfodiefer bog'
va unda vodorod bog'ini kesadi. Keyingi restriktazamiz. Sen bir restriktazasi. Bu restriktaza pompda uch hosil qilib kesuvchi restriktazalar guruhiga mansub bo'lib, quyidagi tartibda sitazin va guanin orasidagi fosfodiefer bog'larini pompda uch hosil qilib kesadi, ikkita fosfodiefer kesadi. Pompda uch hosil qilganligi uchun esa vodorod bog'ini kesmaydi. Keyingi restriktazamiz HI3 restriktazasi. Bu restriktaza ham san bir restriktaza singari pompda uch hosil qilib sitazin va guanin orasini kesadi. San bir restriktazasiga e'tibor bersangiz, bu yerda 6 juft nukleot qatori bor. Ya'ni 3 ta guanin, keyin 3 ta sitazin kelyapti. Bu yerda esa 2 ta guanin, 2 ta sitazin. Farqi nimada? Masalan, bu yerda guaninning yonida boshqa nukleot bo'lishi mumkin. Agar adenin bo'ladigan bo'lsa ham, farqi yo'q, HI3 kesaveradi. Lekin esa bu yerda 2-chi guanindan keyin boshqa nukleot bo'lsa, bu yerda san bir restriktazasi kesmaydi. Ya'ni restriktazalarni albatta tanlab kesadigan nuqtasi bo'ladi. Buni biz yuqorida aytib o'tganimizdek, restriksiya sayti deb ataymiz. Demak, bizda restriktazalarimiz mana shunday tartibda yopishqoq uch hosil qilib yoki to'mtoq uch hosil qilib kesadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling. Agar sizga video darsligimiz yoqqan bo'lsa, like bosib bizni qo'llab-quvvatlashni va kommentariyada o'zingizning fikr va izohlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha.